Alaykum, Abror o'z ashaddiy muxlislari, bizni kuzatib boruvchi obunachilar, YouTube ishqibozlari, mana bunday buqacha ishqibozlar. Do'stlar, Abdurov akamizga yangi partiyamiz kelgan, bularni sonlari, bo'ylari, yeb ichishlari haqida bir qator yoritib beramiz. Xudo xohlasa, akamiz olib kelganlar zo'rlardan, udorlardan. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bu videomiz to'liq yoritib berishga harakat qilamiz. Ha, bular soni nechtaki? Abrorjon, xudo xohlasa 15 taga yaqin bor. 15 ta yaqin. Assalomu alaykum aka, charchamayapsizmi? Sizmisiz? Obunachilarimiz ko'payib qoldi. Ha, xudo xohlasa qo'llab-quvvatlab turishibdi. Obunachilar Abrorimizga obuna bo'linglar, xudo xohlasa. Ukamiz ham astedil harakatda. Xudo xohlasa kuchayib ketadigan bo'lsa, boshqa bo'lsa, hammamizni bir-birimizga foydamiz tegsa yaxshi. Albatta. Odamzoddan yaxshilik qoladi. Laykni bosib, поделишка qilinglar. Ukamizni gazini bosib, ukamiz zo'r deb turinglar. Xudo xohlasa ukamiz zo'r deb kelishda davom etaveradi. O'sha arzonchi akamizni xonadonlaridamiz. Aka, molni haqiqatdan zo'rlarni olib kelibsiz. Endi buni bir qator tanishtirib o'tamiz, aka. Abrorjon, faqat xudo xohlasa bugun olalarni yiqqanmiz. Atko'rmani ko'chirganmiz. Ferma mollarga o'xshab Zo'rlardan turibdi. beramiz deb, toza российский larni zot tozasini olib kelib qo'yganmiz. Bular turishini qaranglar, aka, bittadan like bosmasalaring bo'lmaydi buni ko'rib. Abrorjon, bo'lmasa mana shu beshovini ko'rsating. 1 2 3 ta 4 ta 5 ta. Xo'p. Mana birinchisi, akalar, mana Bo'ylari oldi. ikkinchisi, 19 uchinchisi, ekan, to'rtinchisi. orqasi biri 16 ekan. Qo'y suyuqqa biri 15 dan balanga olishaveradi. Biri 15 ga. Ha. Endi eng pasti 16 keldi. Oldi 19 keldi. Bir 15 dan baland, bir 20 ga yetmaganini chiqarsangiz ham bo'laveradi. Borgandan keyin asli bo'lardi, men bo'yiga qarab. Buni yemoq ichmoqlarni haqida ham bir qator Xohlasa, aytib o'tsangiz. Abrorjon kelar shu bugungacha sinashadi. Yesa ichsa obunachilarniki, yemasa ichmasa o'zimizga tang, ko'ngil to'q qilsin. Havodan yo'qadigan kasallik bo'lmasa, qolganiga men javobini beraveraman. Xudo xohlasa, akalar bir haftaga garantiya beradilar yemoq ichmoqlariga hammasiga, xudo xohlasa. Qator olib keldi va shungacha konkret ko'rsatib, narxini ham zo'r qilib beraman. Baquvvatligini qarang, oyoqlarini. Tirsillab turibdi. Akalar, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Narx, xudo xohlasa, bang'illatamiz. Shungachamidi, aka? Mana shu qo'ng'irgacha. Mol endi videoda kalta ko'rinishi mumkin, lekin hayotda ustiga kelib ko'rsalaring, molni uzunligi, xudo xohlasa, uzun. Buni aka qancha qilamiz endi? Kelib ko'rishsin. Kim olishadigan bo'lsa, mana obunachilarimizga 19 million 500 ming so'mdan narx qo'yamiz. Siz o'zingizga mana hozirda o'zida 5 tasidan 1 million so'm o'tib qo'yaman. Telefon qilsa Abrordanman deb Barakasini bersin. beramiz. Bemalol telefon qilinglar. Abror o'zidan deb Ha, like telefon bosib qilsin tursa, bo'ldi. xayrni qilib beradilar Oldi akamiz. bilan orqasi 21 milliondan 18 milliongacha mol bor. Qo'y suyuqqa 19 million 500 dan kamini qilamiz. 5 tasini bir joyga olaman deyishsa, 19 million 500 ming so'mdan ketaveradi. Endi mana mollarni ko'rsataman. Mana 3 ta вообще legendasi bor. 3 ta zot tozasidan so'ragan. Quvvatligiga qarang. Turishini orqa holatlari ham zo'r. Ideal holatda. Uchalasini bitta qo'yamiz, aka. Qanday kelishgan? Ha, uchov bitta. Bu uchov alohida. O'zi rangi ham ajrab turibdi-yu. Rangi ham ajrab turibdi. Bular xudo xohlasa ertasi bor, bu bir tonna bo'ldi degan gap so'zlar tarqaydi-yu. O'shanda shu mollarda tarqasin, hoji aka, olsangiz. Sizga nasib qilsa, siz molingiz shunaqa shov-shuv bo'lsin. Bo'ldi. Buni bo'ylari necha, aka? Ha, bo'ylari 1.15 dan kelaveradi uchov. 1.15 dan kelaveradi. Abrorjon, endi narigilarga nisbatan kichikroq, lekin tushungan odamga bularni tani ham toza, ozgina puli qimmatroq. Bularni 20 milliondan qo'ymoqchi edik. Unaqa gap kerak. 19 million 800 ming so'mdan telefon qilishsin. Zo'rini chiroyli pul kamini qilamiz. Mana siz o'zingizga gap yo'q, o'sha gap gap. 19 million 800 demangda. 19 million 800 dan chiroyli pul o'tib beraman, telefon qilishsin. 19 yarimdan bo'lmaydimi? Yo'q, 19,5 million. Uchalasini bir joyga oldim deyishsa. Barakasini bersin. Akalar, uchtasini bir joyga olaman deyishsa, 19 yarimdan ketaveradi. Asli joyi kelsa bor, mana shu molni bozorda 21 million so'mga sotib qo'yishga ahlimiz yetadi-yu, bozorga chiqqanimiz yo'q. Akalar, YouTube'dan qo'yyapmiz, bozor bilan solishtirib ko'raverasizlar, xudo xohlasa 500 minggacha bozordan arzon bo'ladi. Buni доставка sini qayergacha qilamiz, aka? Toshkentgacha qilib beraman. Toshkentgacha qilaveradi. Toshkentgacha qilib beramiz. Kelishib qolsalaring, O'zbekiston bo'ylab, a? Bo'ldi, qilib beramiz. Mana. Akalar, muomalasini qilsalaring, xudo xohlasa ishlaring bitadi. Endi mana shu turrini ol. To'rttalasini ham bir boshidan ko'tarib ko'rsataylik. Oldi biri 17, orqasi biri 10. Oldi biri 17. Mana shu 110 kilo. 1.17 dan 1.10 gacha. Ko'rib, вообще mushkil. Turishini qarang, akalar. Maza boqadigan zo'rlar. Yemga tayyor variantlar. Aka, silyosda bemalol a yuradi a? Bemalol berishaveradi. Ishi ham dahshat ekan hammasini. Buni bo'ylarichi, aka? Bo'ylari o'sha 1.17 dan 1.10 gacha kelyapti. 1.10. Sutka 1.14, 1.15 dan olishaveradi. Buni endi, aka, to'talasini bir joyga oldim deyishsa. 17 million 500 ming so'mdan kamini qilamiz. 17 million 500 dan. 17 million 500 dan kamini qilamiz. Telefon qilsin, bo'ldi, 100 ming, 200 ming bo'lmaydi. Chiroyli bo'lsin. Barakasini bersin. Buni donalabga olaman deyishsachi, aka? Donalab olamiz deysin. Ash oldini 1.17 ni olaman deysiz. Mana o'sha labzimizdan ketdi. Aytgan narximizdan. 17 Tanlab olishga. Zo'r, 17 million 500 dan tanlab olishaveradi. Bo'ldi, akalar, xudo xohlasa muomala qilsalaring, narxni telefon qilsalaring, bundan da arzon bo'ladi. Mana buni uchovi bor. Bu uchalasi endi. Bo'ylari bor. Bu bo'ylari. Ikkitasiniki 1.10 kelaveradi, bittasiniki 1.5. Lekin qo'laram, вообще polvon bu qo'la. Maza qilib boqadigan zo'ridan. Musofirdagi do'stlarimizga yuborib qo'yasizlar, manfaatli bo'ladi. Videomiz tarqalishida hissalaringni qo'shgan bo'lsa bo'lasizlar. Buni orqalarini qarang. Qo'la ham коробка ishladi ham. Uchalasi ham o'zgacha ekan, aka. Avvaldan uchovini olamiz deysin. Buni 10, 17, 16 yarim yo'q narsani kerak. 16 million so'mdan kamini qilaman, yana telefon qilsin, mana gap gap. Uchalasini? Abror uzdanman deysin. Hozir sizga mana 500 ming o'tib beraman uchoviga. Yana telefon qilsin, yana chiroyli. Barakasini bersin. Akalar, telefon qilsalaring, kelishtirib, xudo xohlasa chiroyli qilib beradilar. Aka, shulimi bo'ldi videolarimiz, a? Tugadi. Endi bugunga ozroq bor edi imkoniyatdan. Yo, ozmas, o'tgan safargidan xudo xohlasa ko'p. Akalar, videomiz yoqayotgan bo'lsa, bittadan like, kommentariy qoldirish esdan chiqmasin. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i Toshloq mahallasiga kelganmiz Abdurov akamizga. Pastda raqamlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqib, baraka qilsalaring bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.